şunday yakın, dost yok iken. Mihringe ku umuman gap, sus yok iken. Sen kılgan bu dualaru tilaginne oldu da boş egaman sof yuraginne. Mucize roy bir sayede yabı sihir kollara. Assalamu alaikum, hurmatli azizlar, biz o'zi Narpay ko'chasi 15-chi uyga kelganmiz. Bu yerda Mahbuba xolamizni 61 yoshlari bilan tavallud ayyomlari bilan xursand bo'lib tabriklaymiz. Kelinlari Guldona opam nomlaridan, qolaversa nabiralari Shahzodjon, Maftunoylar nomidan ham tabriklab qo'yamiz. Ajoyib bo'lgan sovg'alar, qolaversa kechagi yangi yillarni davom ettiramiz bayramlarda. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hurmatli xonimlar va janoblar. Bemol, o'tiring, o'tirib oling, bemol. Bitta Mahbuba xolamni tavallud ayyomlari bilan tabriklab ketsam, sizmi xolajon? Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Bugun sizga Rossiya diyorlaridan alangalik salomlar, sog'inchli salomlar olib keldik. Mehribon keldingiz, Guldona opa. Aytiladiki, bugun mana onajonimdan, qaynonamdan tug'ilgan kunlari. Ben bu insanı juda qattiq hurmat qilaman. Shu sababli tug'ilgan kunlarda ko'z yumib ketolmasdim. Shu sababli mana mehribonimga, onajonimga joy gullaringizdan berib qo'yib qo'yganlar. Ammo qanday mana shunday joy bo'lgan gullarni qabul qilib olasiz. Bitta guldiroz qarsaklar bilan turganingizdan. 61 yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Qolaversa shu yerdagi nabiralaringiz Shahzodjon, Maftunoylar nomidan ham sizdan bugungimiz mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yuring. Qolaversa kechagi bugungi yangi yillar muborak bo'lsin. 1-yanvar aslida o'zi bugun yangi yillar, yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Mana shu opam aytdiki, mani o'zimni onamni, mani dunyoga keltirgan onamni qanchalik hurmat qilsam, qaynonamni ham shu darajada hurmat qilaman. Men yosh kelib bo'lib tushganimda nimadiki bilmasam mani qaynonam o'rgatadilar. Biroq vaqtda mani urushmaganlar. Shunday insonni tabriklamasam bo'lmasdi. Mana uchun bu inson juda-juda aziz. Shu sababli mani onajonimga aziz sovg'alardan olib boring deganlar. Sizga dunyodagi eng aziz ne'matlardan bo'lgan Alloh taolaning kalomlari tushirilgan eng aziz kitob bo'lgan Qur'on kitob joynamoz tasbihlar aynan siz uchun bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda albatta. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. Hali bu hammasi emas, Mahbuba xola mana shu Guldona opam bitta qo'llarda olishasizmi? Guldona opam siz uchun ajoyib bo'lgan dilisxonni ham yozib berganlar. Aytiladiki, mani qalbimda, yuragimdagi gaplarimni albatta o'qib yetkazib qo'ying. Nimagaki bu inson mani farzandlarim tarbiyalayaptilar. Men juda-juda cheksiz minnatdorman. Juda-juda minnatdorman. Hurmatlar uchun juda cheksiz. Shu sababli men qalbimdagi, yuragimdagi gaplarimni yozib beraman. Mehribon qaynonamga shuni onajonimga o'qib bering deganlar. Agar mayli desangiz, Mahbuba xola, mana shuni sizga o'qib yetkazib qo'yaman. Onajonimga deb boshlabdi. Hech narsaga qilmayman da'vo. Hasad emas, qilganim havas. So'ramayman boylik, mol, dunyo. Men onajonim roza qilsam bas. Men uchun fido qilgan jon, mehr bergan munis, mehribon, dilimdagi eng ulug' armon, men onajonim roza qilsam bas. So'ramayman ko'kdagi oyni, turfa lazzat, hur chiroyini, jannat qilgin onajonim poyini, men onajonim roza qilsam bas. Onam borki, onam borki, kuz ishim yo'q. Meni boshqa zarur ishim yo'q. Armonim yo'q, g'am tashvishim yo'q. Men onajonim rozi qilsam bas. Mehribonim qaynonamni rozi qilsam bas deb mana shunday joy bo'lgan dil izhorlarni aynan siz uchun yozib berganlar. Albatta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda yana bir bor tavallud ayyomidan tug'ilgan kunlar qolaversa bayramlar sizga muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling va albatta mana shunday joy bo'lgan tortlarni aynan siz uchun olib keldik. Aytiladiki,
mana qaynonamga ustida turgan shamlarni albatta yoqib bering. Yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilibda o'chirib bersinlar. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib beradiganda boshqa yoqib beraman. Endi birgalikda nabiralar bilan o'chirib berasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishib berasiz. Rahmat, sağ ol, salamat bo'ling, Mahmud opa. Mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yuring. Mana shu tortlar kabi hayotingiz totli, shirin bo'lsa. Agar sizda ham mana shu mehribon keldingiz Guldan opamga yaxshi tilaklar, yangi yilga yaxshi tilaklar bo'lsa, mana shu kameramizga aytib qo'ysangiz, xudo xohlasa albatta ko'radilar. Marhamat. Guldona kelin. Sizga rahmat kattakon. Assalomu alaykum ayajon. Sizga bayramlaringiz bilan tug'ilganlar bilan tabriklayman. Rahmat. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Birgalikda albatta agar mahbuba xola mayli desiz yaxshi qo'shib qo'yaylik, o'yinga qilaylik, bayram bayram deb bo'lsa maylimi? Maylimi siz? Marhamat, yuragi e'tiborlar bilan davlaga taklif qilamiz, albatta bayram bayram deb bo'lsa o'yinga qilaylik, marhamat. Rahmat barchaga, rahmat. Barchangizni mana shu yangi yillar bilan tabriklaymiz. Mana shu kirib kelgan yangi yillar barchangizga yangi omadlar, yangi baxtlar olib kelsin. Oilangizga tinchlik, totuvlik olib kelsin. Rahmat barchaga. Endi shuna chiroyli bayram odamlarni davom ettirsak, men sahnaga qorbobona taklif qilardim. Qaysi nabiringizda yaxshi she'rlar eshitamiz endi. Keninglar bo'ladilar. Kim yaxshi she'rlar aytib beradi qorbobomizga? Matematika dersimiz hisob kitob qilamiz,
raqamlarning sirlarini puxta bilib olamiz. Albatta, rahmat. Rahmat. Keling, polvonchiga bering, polvonchi yaxshi aytsizlar. Keldim mana yangi yil, sog'intirib tillarni doim baxtga to'ldiring sog'ingan ko'ngillarni. Mallarda sizga qo'shildim. Rahmat. Rahmat barchaga, rahmat. Yana bor. Archa, archa, jon archa, taproqlaring ninachcha. Atrofingda yig'ilib qo'shiq aytamiz barcha. Har birimiz qo'l berib yangi yilni qutlaymiz. Ey rahmat, rahmat. Mana shu savolni qabul qilib olasiz. Rahmat. Yaxshi aytmasa kerak, u aytadimi? Qor bo'ldi. Ko'rdim mana desin. Rahmat. Rahmat. Kelgusi kelgunimizcha yaxshi she'rlardan yo'llab tursinlar, marhamat. Xolajon rahmat. Yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Mana shu barcha nabiralaringiz boshiga bosh bo'lib bering. Farzandlaringizdan janob sizni tabriklaymiz. Sog' salomat bo'ling. Endi shuna chiroyli bayram odamlarni albatta tarixsiz bayramlarga muhrlab, chiroyli qilib rasmlarga olaylik. Xab istalikka qoladim. Xolajonsa 2021 yilning 1 yanvarida tarixsiz bayramlarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya. Onagina kel poyinga men meni boqqan qo'llaringdan keng bir o'pay. Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar chekinadi, yuragimdan g'am alamlar to'kiladi. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, sehr qo'llarimdan kelsa edi. Ona jonim ko'zlari